أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله الصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم السلام عليكم محترم برادرلر برچنگزگه الله نیم رحمت و عافیت بلسن سحردن این سمرالی واسطه بو تریاق اسملیگ در تریاق مصر ده اسوچو اسملیگ بلو هر خل ایلان و چیان کبلر زهرلرن وجودتن چقرش اچون اشلتلده Boshqa qotil zaharlarni ham vujuddan haydashda qo'llanib kelingan o'ta shifobaxsh o'simlikdir. U qadimdan yedirilgan sehrni vujuddan chiqarish uchun ham qo'llanib kelinadi. Iste'mol qilish yo'li. Taryaq kukun holiga keltirilgach 5 gram olib, 1 stakan sutga solib aralashtiriladi. So'ng bu ruqiya o'qib dam solinadi. Baqara surasi 102-oyat, A'rof surasi 117-18-20-oyatlar Yunus surasi 80-81-oyatlar, Taha surasi 68-70-oyatlar, Anbiya surasi 18-70-oyatlar, Furqon surasi 23-oyat, Isro surasi 81-oyat, Fotir surasi 10-oyat, A'rof surasi 118-oyat, Nur surasi 39-oyat, Kahf surasi 98-oyat, Fussilat surasi 42-oyat. So'ng ichiladi har kuni yoki 2 kunda bir marotaba ikki mahaldan ichib turiladi. Taryaq achchiq ta'mli bo'lib, oshqozonida yarasi borlar iste'mol qilmaydi. Homiladorlarga ham tavsiya qilinmaydi. Dastlab qattiq bezovta qilishi, qayt qildirishi ehtimoli bor. Bunda me'da toza bo'ladi. Ko'pincha peshob va g'oyit orqali chiqaradi. Yovuz jinlar ham vujuddan siqilib chiqib ketadi. Ular uchun haqiqiy o'ldiruvchi zahr qotildir. Ehson shifo malhamida ham bu xususiyat mavjud.